Man ko'chaga chiqib ketyapman. Endi hozir sumkamni ichiga narsalarini yig'amiz. Boshladik. Moshina kaliti ani kecha tutgan sumkamda qolib ketgan. Moshina kaliti shu yerda. Eng asosiysi карточница. Shunaqa kichkina духи sovolaman. Bo'pti, очки sig'maydi. Ketdi, qidiramiz. Telefon. Telefon. Brendidan shunaqa SPF har doim ishlatib yuraman. Buni qo'lga ham sursa bo'ladi. Bunaqa. Hozir bitta kofe ichsam, rangi o'chib ketadi. Так, qizlar, nima yana solay? Hozir salfetkamni yuragimdan uzib sizlarga ko'rsatayotgan narsam. Bu kollagen желейный iste'mol qilaman. What's that? Sizlar YouTube kanalim borligini bilarmidingiz? O'ylaymanki, ha, bilmaganlar uchun biz bugun Asal Day ko'rsatuvini 7-sonini oldik. Qolgan sonlarini mani shaxsiy YouTube kanalimda ko'rishingiz mumkin. Sizlarga barcha ma'lumotlar, ссылка larni tashlab qo'yaman va undan tashqari meni shaxsiy Telegram kanalim ham bor. U yerga ham подписка bo'lib qolinglar. Sizlarni kutaman.